Shunaqa biznes sferalari borki, erkak kishida u biznesni qilishga qunti yetmaydi yoki bu yo'nalish ular uchun emas. Zafar Times kanaliga xush kelibsiz. Sizga ayollar va qizlar uchun top 7 ta biznes g'oyalarini taqdim etamiz. Kommentariyada yozib qoldiring, qanday biznes g'oyalarini to'liq holda chiqarishimizni istardingiz va siz qaysi biznes bilan hozirgi kunda shug'ullanyapsiz? Birinchi biznes ideyamiz avtomobilga rasm chizish. Ijodkor biznes ayollar, o'z shahringizda 50-60-chi go'zallik salonini ochishni xohlamasangiz, avtomobillarga rasm chizish yo'nalishini tanlasangiz bo'ladi. Hammaga ma'lumki, bunaqa rasmlar tushirilgan avtomobillar ko'rinishi jihatdan ajralib turadi va chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Bunaqa biznesni tashkil qilish uchun rassomlar jamoasi va arenda uchun joy kerak bo'ladi. Uskunalar nabori uchun kamida 10-20 million so'm atrofida pul sarflaysiz. Agar ishni to'g'ri yo'lga qo'ysangiz, unda xarajatlar tez qoplanib ketadi. Avtomobilga bitta rasm chizish 200 ming so'm deb narxlasangiz bo'ladi. Shuning uchun eng minimal zakazlar bilan siz oyiga 4-5 million so'm topishingiz mumkin. Asta-sekin siz plyonkani sotishni ham yo'lga qo'ysangiz bo'ladi. Shuningdek, kvartira va uylarga ham professional rasm chizishni yo'lga qo'yishingiz mumkin. Endi rasm salonlari atmosferasini his qilishingiz uchun siz rassom bo'lishingiz shart emas. Siz art ziyofatga ro'yxatdan o'tib qo'yishingizni o'zi yetarli bo'ladi. Bu haqda birinchi marta eshitayotgan bo'lishingiz mumkin. Buni hayron qolarli joyi yo'q. Bu ziyofatlarning yangi ko'rinishi. Demak, bu sohada konkurentlar deyarli uchramaydi. Art ziyofat bu kafelardagi tadbirlar hisoblanadi. Bu ziyofatda alkogol o'rniga rassomlar bo'yoqlari va cho'tkalari beriladi. Barcha ishtirokchilar Fransiyadagi professional rassomlar kabi o'zlarini his etishadi. Bu yerda jonli musiqa ostida rassomlar rasm chizishadi. San'at to'g'risida rassomlar ma'ruzalar ham o'qishadi. Shuningdek, rassomchilik bo'yicha maslahatlar ham berib borishadi. Bunday ziyofatda qatnashish narxi o'zingiz o'z rasxodlaringizdan kelib chiqib, taxminan 100 ming so'mdan 500 ming so'mgacha baholashingiz mumkin. Bu taxminiy o'rtacha narx hisoblanadi. Har bir ishtirokchi o'zi bilan chizgan rasmni olib ketishi mumkin. Bunaqa tadbirni tashkil etish uchun bor yo'g'i rasxod materiallari bilan ta'minlanilsa bo'lgani. Bir nechta yaxshi joyni topish va bir nechta trener rassomlarni jalb qilish kerak bo'ladi. Homiladorlar uchun fitness, homilador ayollar uchun aerobika. Bu yo'nalish mavsum tanlamaydi va doimiy aktual bo'ladi. Lekin ushbu yo'nalishda o'ta ehtiyotkor bo'lishingiz talab qilinadi. Siz bunaqa auditoriya bilan ishlash uchun sizga kerakli hujjatlar, arendaga bino va professional jamoa kerak bo'ladi. Siz trenerlarni tanlashingizdagi eng asosiy jihat bu ularda tibbiy malaka bo'lishligi. Ko'pchilik mamlakatlarning davlat kasalxonalarida homiladorlar uchun maxsus kurslar mavjud. Lekin ko'pchilik davlat tashkilotlariga ishonishmaydi. Agar gap sog'liq haqida ketadigan bo'lsa, odamlar qimmat bo'lsa ham pul to'lashga rozi bo'lishadi. Agar siz faqat ma'ruza o'tmoqchi bo'lsangiz, sizdan maxsus ruxsatnoma yoki hujjat talab qilinmaydi. Masalan, maktabni oladigan bo'lsak, u yerda tibbiy xizmatlarni ko'rsatish uchun Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan litsenziya talab qilinadi. Ekonom bolalar bog'chasi. Hozirgi kunda eng ommabop va qulay bizneslardan biri bu bolalar bog'chasidir. Albatta, har bir ota-ona farzandini eng yaxshi sharoitda ulg'ayishi uchun pullarini ayashmaydi. Davlat tashkilotlari hali tug'ilmagan bola uchun navbatga yozilish sharti bo'ladi. Shuningdek, gruppada qancha kam bola bo'lsa, bolaga bo'lgan e'tibor shuncha kuchli bo'ladi. Bozorda qimmat bahoga ega bo'lgan bolalar bog'chalari mavjud. Aynan shuning uchun ekonom bolalar bog'chasi talab yuqori bo'lgan bog'cha hisoblanadi. Tez fursatda o'zining mijozlariga ega bo'ladi va kafolatli foydani olib keladi. Pullarni ekonom qilish uchun o'yinchoqlarni optim narxlarda sotib olish, kichik guruhlarni ko'paytirish orqali amalga oshirsa bo'ladi. Bolalar bog'chasini rivojlantirish uchun katta reklamalar uchun pul to'lash shart emas. Axir sizning maqsadli auditoriyangiz o'sha yon atrofdagi mahalla va ko'cha hisoblanadi. Bog'cha joylashgan rayon yoki mahalladagi e'lon yetarli hisoblanadi. Bog'cha shaharning o'rtasidagi rayonda joylashgan bo'lsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Atir ishlab chiqarish. Zamonaviy dunyoda iste'mol tovarlarining haddan tashqari ko'pligi xalq orasida brendga aylangan eksklyuziv tovarlarga bo'lgan ehtiyojni orttirmoqda. Odamlar o'zining individualligini shu tarzda namoyish etishmoqda. Shuning uchun
Bunaqa tovarlar qimmat bo'lsa ham jon deb sotib olishadi. Aynan shuning uchun ushbu parfyumeriya ishlab chiqarish yo'nalishini siz ajoyib biznes qilishingiz mumkin. Dunyo liderlari bilan raqobat juda yuqori. Demak, siz o'zingizning brendingizni yaratib, boshqa atirlardan ajralib turadigan hidni ishlab chiqishingiz kerak bo'ladi. Faqat o'zingiz san'at asarini ishlab chiqishga harakat qilmang. Ko'ngilli insonlarni yig'ib, qaysi atir ularga xush kelishini so'rovnoma o'tkazing. Va so'rovnoma yakunida qatnashuvchilarga atir sovg'a qiling. Shunda sizning atiringiz hali sotmasingizdan o'z mijozlarini asta-sekin to'play boshlaydi. Shuningdek, savdo markazlarida kichik laboratoriya tashkil qiling va mijozlarning o'zlari xohishlariga ko'ra har xil aromatlardan qo'shib atirlar ishlab chiqishsin. Boshlang'ich ingredientlar qimmat turmaydi va butun dunyo bo'ylab yetkazib beriladi. Ya'ni deyarli barcha davlatda mavjud. Dizaynerlik flakonlarini o'zingiz xohishingizga qarab tanlab ishlab chiqishingiz mumkin. Aqua Fitness. Fitness centerlari juda ham ko'p. Bunaqa biznesni tashkil qilish original hisoblanmaydi. Shuningdek, kuchli mahalliy raqobatchilik ham mavjud. Lekin bunaqa Aqua Fitnessni tashkil qilish o'ziga xos originallikka egadir va aynan suv fitnessi ayollar uchun yaxshi effekt beradi. Bunda yo'nalishlar ko'p. Masalan, homiladorlar yoki katta yoshlilar uchun aerobika. Bu biznes uchun sizdan basseyn qurish talab qilinmaydi. Arendaga olish yetarli bo'ladi. Shuningdek, kurslarni ertalabga va dam olish kunlariga mo'ljallang. Issiq joylarda ochiq havoda joylashgan basseynlardan foydalaning. Interior dizayneri. Ko'pchilik ayollar san'at yo'nalishida o'zlarining bizneslarini tashkil qilishni xohlashadi. Interior dizaynerligi bu atrof muhit va odamlar o'rtasidagi qulaylik va estetik jihatdan o'zaro ta'sirini ta'minlash uchun ichki dizaynga yo'naltirilgan dizayn bo'limi. Ichki dizayn badiiy va san'at dizaynini birlashtiradi. Dizayner xonadagi mehnatni optimallashtiradi. Katta xonalarda navigatsiyani yaxshilaydi. Ixtisoslashtirilgan xonalarning dizaynini ishlab chiqadi. Masalan, ovoz yozish studiyalari, filmlarni montaj qilish, fotosuratlar, akvaparklar, mijozlar talabiga binoan. Dizayner xonani tartibga solish, yorug'lik, shamollatish tizimlari, akustikadan foydalanish butun ichki bezatish jarayonini boshqaradi. Devorlarni bezatish va mebellarni joylashtirish, shuningdek, navigatsiya belgilarini o'rnatish bilan yakunlanadi. Dizayn interyerini tashkil qilish uchun sizga biroz mablag' kerak bo'ladi. Ofisni arendaga olish va dizaynerlarni ishga olish bu aysbergdan bir parcha xolos. Eng asosiysi interyer dizayni uchun mumaygina pul to'laydigan mijozni topish. Barchaga ma'lumki, o'z xizmatingizni albatta reklama qilishingiz zarur.